yangi qurilgan yevro uylari emas, o'zbekona uylarni ham ko'rsatinglar deganlar uchun mana sizlarga o'zbekona hovlimizni sotilyapti. Sergeli tumani yuqori Darxon mahallasida joylashgan orientirimiz Jasurbek kafesi bo'ldi. Uyimiz 5 sotix, 9 ta xonadan iborat. Hozir men sizlarga kiraverishimizdan boshlab uyimizning planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiraverish darvoza xonamizda joylashgan. Hovlimizning ichigacha bemalol 4 ta 5 ta mashina sig'adi. Uyimiz katta oilaga mo'ljallangan, bemalol 2 ta oila ham yashasa bo'ladi. Binolarimizning fasadi va devorlariga traversin ishlatilgan. Hovlimizning o'rtasida chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, mevali va manzarali daraxtlar tayyor ekilgan. Hovlimizda ham stashka bo'lgan. Darvozaxonamizning tepasida bo'lsa bolxonamizda joylashgan. Bolxonamizda 2 ta xonamiz bor. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televizorni hamma sharoitlari bor. Binolarimiz yangi ta'mirdan chiqqan, ta'mirdan keyin hali hech kim yashamagan. Hovlimizni bu yo burchakdan ham ko'rinishi. Bu yerdan bo'lsa podvalga tushsa bo'ladi. Mana shu ochiq ayvonimiz va zalimizni tegini o'zi podvaldan iborat. Hozir endi men sizlarga binolarimizga kirib, xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Bu yerda ochiq ayvonimizda joylashgan yoz issiq kunlarda dam olib o'tiradigan divanli zona qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa katta zalimizda joylashgan bu xonamizning oynalari ko'chaga qaragan. Bu xonamiz 5x10 o'lchamda. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Uyimizni hamma mebel texnikalari qoladi. Mana shu ko'rib turgan hamma mebel texnikalar qoladi. Binoyimizni isitish uchun sifatli radiator va iliq pol o'rnatilgan. Uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminat, oshxona va sanuzellarimizga kafel ishlatilgan. Bu yerda bo'lsa obshiy sanuzelimiz va uyimizning yuragi bo'lgan kotelni xonamizda joylashgan hamma oborudovaniyalarimizni ishlatib tayyor qilib qo'yilgan. Bu yerda sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda ham sanuzelimiz joylashgan. Aynan mana shu joyimiz kir yuvish uchun mo'ljallangan. Bu yerda ham sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa bitta xonamiz joylashgan. O'zingizlarning xohishingizga qarab zal yoki spalni qilib ham foydalansangiz bo'ladi. Uyimiz hozir aytib o'tganimdek yaqinda ta'mirdan chiqqan, ta'mirdan keyin hali hech kim yashamagan. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan. Pavsigevning oila davrasida dam olib o'tiradigan xona qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu xonamizdan roditelskaya spalniyaga o'tib ketsa bo'ladi. Bu xonamiz ham ko'rib turganingizdek hamma kerakli mebellar bilan jihozlangan. Bu yerda bo'lsa zalimiz joylashgan, shunaqa chiroyli divanli zona qilib qo'yilgan. Uyimiz ko'rib turganingizdek tayyor gilamlar, listralar, mebel texnikalar bilan jihozlangan. Har bitta xonada ko'rganingizdek konditsioner o'rnatilgan. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizni o'zini sanuzeli bor. Hovlimizni aynan mana shu joyi yozgi oshxonaga mo'ljallangan suv, kanalizatsiya va gaz turbalari tayyor qo'yilgan. Juda ham fazli xonadon. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib mahallamizni ko'rsatib o'taman.
Mahallamiz ani ko'rinishi, mahallamizda juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Uyimizdan atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlar bor. Katta yo'lga va masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Uyimizni fasadini eni 16 metr, uzunasiga bo'lsa 31 metrni tashkil qiladi. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa like bosinglar. Katta oilaga mo'ljallangan katta hovli qidirgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar. Uyimizni lokatsiyasini yana bir marta tushuntirib o'taman. Bu yo'l tomonimizda o'zgarishdan kelish, bu yo'l tomonimizda bo'lsa mashina bozorga chiqib ketish bordi. Yuqori Darxon mahalla arkadan 100 metr ichkariga kirganda uyimizda joylashgan. Arkani ro'parasida bo'lsa masjid joylashgan. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi.